Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz ishqibozlari. Sizlar bilan yana Biolog Uz kanali. Kanalimiz sizlarga qiziqarli ma'lumotlarni berishda davom etadi. Telegram kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmang. Manzilini video ostida qoldiraman. Poyada barglarning joylashishi. O'simliklar bargi poyada ma'lum tartibda joylashadi. Ular asosan qarama-qarshi, navbat bilan va halqa hosil qilib joylashadi. Barglari poyada navbat bilan joylashadigan o'simliklarga g'o'za, tok, pomidor, olma, o'rik, terak, eman, ya'ni dub, tut, atirgul, oqquray, karam, qizilmiya, do'lana kabilar kiradi. Poya yoki novdalarda har bir bo'g'imning ikki tomonida barglar bir-biriga qarama-qarshi joylashsa, bunday barglar qarama-qarshi joylashgan barglar deyiladi. Bularga rayhon, yalpiz, chinnigul, ligistrium, nastarin, dalachoy, kiyik o't, mavrak, gazanda, kampirchopon kabilar o'simliklar kiradi. Poyaning har qaysi bo'g'imidan bir nechtadan barg chiqib xalqa hosil qilsa, bunga halqasimon joylashish deyiladi. Bularga sambit gul, qirq bo'g'im, qumri o't kabilar misol bo'ladi. Poyada barglar qancha ko'p va qalin bo'lmasin, ular hamma vaqt quyosh nuri bevosita tushib turadigan holatda joylashadi. Barglari quyoshga qarab o'girilib turadigan o'simliklar, yorug'lik sevar o'simliklar, kunga boqar, yantoq, kartoshka, pomidor, g'o'za kabilar kiradi. Tabiatda shunday o'simliklar borki, ular soya joylarda, g'orlarda, daraxtlar tagida va qalin o'rmonlarda ham o'sa oladi. Xina, binafsha, qulupnay kabi soyada o'sadigan o'simliklar soyasevar o'simliklar deb ataladi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, barglar ham kurtaklarga o'xshab poyada ketma-ket, qarama-qarshi va halqa hosil qilib joylashadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling va like bosishni unutmang.